Assalomu alaykum. Mana ro'za Ramazon oyi bilan chachama ro'zani tutib tursin. Yana bitta video qilib berdik. Mana shu oldinroq ham KGB usulida tarbiya qilayotgan bog'larimiz. Sortlar kelsa Real Tiago. Mana shu gullagan joygacha 3-bargigacha 4-bargini chiqardi mana. Yangi bog' qurmoqchi do'stlarimizga mana jo'natib beramiz gilosdan. Mana 4-bagda mana hosil mana 1,5 1,80 joygacha mana shakllangan. Mana bu 1,80 mandan baland turibdi gullagan joyda. Bu yil endi 25 yozda mana shundan baqi yana gul katta bo'ladi mana. Shundan baqi gul katta, xudo xolasa 26 ga to'la shu 3 metrga to'xtatgan, 3 metr joyga g'ich-g'ich gul bo'ladi xudo xolasa mana. Mana shunaqa bog' qilish qilmoqchi bo'lsangiz bemalol murojaat qilaringlar.